Yo, what's up? Kachoklar, sizlar bilan men Bekjon. Bugungi videoda biza yerga tushsak yutqizamiz. Biza boshladi. Agar like bosib obuna bo'lmasang, menga o'xshab kal bo'lib qolasizlar. Kal bo'lishni xohlamasang, tezroq kanalga obuna bo'lib like bosinglar. Let's go. Biza loydan chiqak deyapmiz. Yo'q, qishloqcha oldin paydo bo'libmiz. Yaxshi, tez kuchaynamiz. Okay. Loyga tushmasdan qanday aqab borsam bo'ladi? Hozir ko'rib, ha, o't olaman. Mabetga tushib ketdim, yaxshi. Ovqat o'rishga bo'lmaydi ovqatga. Payt bo'ladi hozircha. Bratan, men loyga tusha olmayman. Ha, ajab bo'lsin. Ye, ustimdan kulma, oxiri bitta senga ham shunaqa bo'lib qoladi, uylasan. Bu challenge'da qabul qilishga majburman. Chiqdim ey. Let's go, chiqib oldim. Bu yerda nima? Hech nima yo'qmidi? Mayli, hech nima yo'q bo'lsa o'zimiz sekin qaytamiz. Let's go. Let's go. Endi nima qilayotgan? Hammaga xayr.